Bir badavlat amaldor o'g'il ko'rib o'tmoq bo'lib onasin, eshigini sekin ochibdi, o'z tug'ilib o'sgan xonasin. Peshin vaqti namoz bilan band onasini kutib qolibdi, duodan bosh ko'tarib ona farzandini qarshi olibdi. Debdi farzand iddao qilib, sizni kutib toliblar ketdim, o'zingizni buncha qiynaysiz, ishimdan ham qoliblar ketdim. Qaridingiz bo'ldi endi bas, ne qilasiz shuncha qiynalib, hech vaqoga erishmadingiz, o'tirasiz yana o'ylanib. Ibodatda bo'lmasam ham men amaldoru badavlat bo'ldim, ona ayting men kimdan kamman, el oldida basavlat bo'ldim. O'g'li kaftini yuziga bosib, ona debdi Allohga shukr. Aytganlaring duolardagi tilaklarim ijobatidir. Jonim bolam, gaplaring to'g'ri, buni barin haqdan so'radim, seni shunday bo'lishing uchun har kun duolarga o'radim. Joy namozga bosh urgan onim, faqat seni ko'raman bolam, salomdan so'ng duoda jonim, seni o'ylab turaman bolam. Seni xursand yurganing ko'rsam, men o'zimni baxtli bilaman, endi iymon so'rayman so'rsam, boshqasini nima qilaman? Alloh ochsin qalb daftaringni. Hali yana so'rganlarim bor, sajdaga bosh qo'yganlaringni ko'rsam yana bo'lgum baxtiyor. O'g'il o'yga tolib bir nafas mulzam bo'ldi ona qoshida. Onasiga faxrla boqdi, sevinch balqdi ko'zini yoshida. Ona qalbi oftobdek kulib, bir joy namoz oldi tugundan. O'g'il esa shukrona aytib, sajdaga bosh qo'ydi shu kundan. Ayo farzand o'ylama sira, beibodat boyman deb zinhor, seni zimdan qo'llab turguvchi duogo'ying ota onang bor. Hatto bir bor namozida ham o'zi uchun so'rmaydi ona, farzandining baxt iqbolidan boshqasini ko'rmaydi ona. Alqissa shu, shunday onalar baxtimizga mudom bor bo'lsin, onasini e'zozlaganlar ikki dunyo baxtiyor bo'lsin.